Askiya dehqon bozori. Qanvur tog'li. Ketdi Askiya bozori ko'rib chiqamiz. Narxini ko'ramiz hozir qulupnaylarni. Mana qulupnaylar 30 ming so'mdan ekan. Mana bulari 100 ming so'm ekan. Banan 23 ming. Mana bu qulupnaylar 25 ming ekan. Bunisi 30 ming. Mana mashhuri 40 ming so'm ekan. Shiftanki 30 ming so'm. Bulos 50 ming so'm. Mana bu yerda tovuq mahsulotlari. Bunisi 35. Bunisini aytib yuboring. Bunisi 34 ming, 34 ming, 38 ming, 38 ming, 32 ming, 32 ming, 31 ming, 31 ming. Rahmat joni hisob bo'lsa. 28. 28 ming 1 kilosi. Mana qo'y go'shtilar 130 ming, 110 ming joyiga qarab adoda. Like va kommentariya bilan podдержка qilayotgan do'stlarimga alohida rahmat. Xayr, sog' va salomat bo'linglar.